Yaxshimi? Bir minut vaqtingizni olamiz. Baraka bo'ldimi, akajon? Yo'q, sotaman. Sotyapsiz. Пробег i qanaqa? ID 6 ha bu? 4. Ha, ID 4. Kichkinasi ekanda. 159 000 пробег. Пробег i 159 000. 21 yili. 21. Запас ход i qanaqa? 550 yozilgan, 400 beryapti, konditsioner bilan 350. 350 yuradi. Pechka bilan 300 yurdim. Zo'r. Nima ish chiqdi, aka, agar sir bo'lmasa? O'zizniki mashina, to'g'rimi? Nima chiqdi 159 yurganingiz? Qanaqa o'zi? Yaqinda nimasini almashtirdim, рулевой qildirdim, remont qildirdim o'zini. Рулевой. Kompressor yangi qo'ydim. To'rtta balon taqdim. To'rtta balon. Zo'r lekin. Qoyil lekin elektrlik. Narxi qanaqa, akajon, buni? 17,5 debdi. 17. O'tib beraman. Taqalganicha, o'zingizni nomeringizni qo'yamiz, o'zingiz savdo qilaverasiz. 17 000 taqalgan. 16 000 bilan kelsachi? 16 000ga bermadim, 16,5ga ham bermadim. 16,5 ming. Bu 16,5 bilan kelib savdo qiladi. Nomeringizni ayting. 50lik. 50lik. 107. 107. 48 27. 48 27. Rahmat, akajon. Yaxshiligi sotib oling.